Assalomu alaykum, julduzli obunachilarimiz. Bugun 2025-yil 24 aprel, payshanba kuni. Ko'rishdik. Hammalaringizga omadli va barakotli bo'lsin. Akalar, Farg'ona viloyati, Qo'shtepa tumani, Qumtepa mol bozoridan video qilyapmiz, akalar. Mana shu molimizdan sotilar ekan. Hozir egalaridan ozgina ma'lumot berib o'tishlarini so'rab qolamiz. Aka, nechi pulga bu? Yana shuni kami bor. 1 500 000ga olishibdi, akalar. Sog'lig'i. Aka, necha litr sut beryapti ekan? 10 ta. Bolasidan tashqari. Bolasi necha kunlik bo'libdi, aka? 2 kunlik bo'libdi bolasi, akalar. Yeb ichishlari joyida, aka. Bola, akalar. So'raverasizlar. 2 kunlik bolasi, 2 kunlik bo'libdi. Xunajin bolasi, aka. Bolasi xunajin ekan. Telefon nomeringizni aytaverasiz. 91lik 651 22 88 akalar. Mol ko'rishlaring mumkin. Sigir. Kami bor ekan, so'raverasizlar. Dastlabki xizmatlarimiz bor, aka. Dastlabki xizmatlari bor ekan, akalar. Sog' bo'lasizlar, salomat bo'lasizlar.